Davlat statistika qo'mitasining xabar berishicha, joriy yilning 9 oy davomida FHDYO organlarida 614700 nafar tug'ilish holati qayd etilgan. O'tgan yilning mos davri bilan solishtirganda ushbu raqamning 24900 nafarga ortganini ko'rish mumkin. Ma'lumotlarga ko'ra, eng ko'p tug'ilishlar soni 74400 nafar bilan Samarqand viloyatida, eng kami esa 15600 nafar bilan Sirdaryo viloyatida qayd etilgan. Aholi soniga nisbatan tahlil qilinganda esa Surxondaryo viloyatida eng ko'p, ya'ni har 1000 nafar odamga 28 nafar chaqaloq. Aksincha, Qoraqalpog'iston Respublikasida eng kam, ya'ni har 1000 nafar aholiga 20 nafar chaqaloq to'g'ri kelmoqda.